Nega hamon uxlamading soat tungi 2? Xayollaring bu oqshomda bilmadim kimniki. Qo'ygan suratlaring, g'amgin internet sahifang. Kim seni qildi xafa, xomishsan, gulim, nega? Tungi qorovul bo'ldingmi sen ham men kabi? Balki meni sog'indingmi, tortinyapsan yozgani. Xohlasang, boraman hozir yoningga shamolday. Sen raqamimni ter, sog'indim deb meni chaqir. Farqi yo'q qancha azob berding bu yuragimga. Bir so'z demasdan jim seni bosaman bag'rimga. Kim nima desa desin, men boraman, farqi yo'q. O'zimni yana aldayman, yengilaman, men ahmoq. Bo'laman men yana g'ururimning xoini. Sen shunchaki yozib yubor uchrashuv joyini. Sen meni chorlaganda aqlim chiqar nafaqaga. Meni u paytlar faqat tentak yuragi boshqaradi. O'ldiradi, o'ldiradi, o'ldiradi yana. Bilaman, bu sevgi meni tamom qiladi. Olov bo'lib chorla meni, chaqir yana. Men bila turib sen uchun yonishga boraman. So'ndiradi, so'ndiradi, so'ndiradi.